93-yilda hajga borganman. Uyga kelganimdan keyin Zamzam suvini olib keldim. Zamzam suvini olib kelganman. Ishonasizmi, qo'shnilarni chaqirdik. Men endi domda yashardik, Darxonda. Adajon dedim, qo'shnilarni chaqiraylik-da dedim. Shu bular ham bir Zamzamdan bahramand bo'lishsin, Zamzam ichsin dedim. Qo'shnilar tushishdi. O'tiribmiz. Endi piyolarga Zamzamni quydik. Zamzam quydik. Men Adajon o'zingiz tushuntirasiz, yoshingiz katta dedim. Adam aytdilarki, "Vo Zamzam" dedilar. Zamzam dedilar. Shu endi turib niyat qilinar ekan dedilar. Turib ichiladi. Turib ichiladi. Turib niyat qilinadi dedilar. Endi qo'shnimizdan bittasi shunda qo'liga haligi Zamzamni oldida, "Hop, endi nima deymiz? Baxtli bo'lsin bolamiz. Mana yaxshi qayerlargadir borib ketdi, qayerlargadir borib ketdi. Rahmat, yaxshi. Endi Zamzamni endi ichamiz-da endi urushtirib" deb u haligi Kella qo'zg'olonni ko'rganmisiz filmini? O'sha bolalar hammasi haligi Farmon bibini bolalari yig'ilishib o'tirgan paytda, shaxmatni nardamni tashlab o'tirishgan paytda, bu spirtga nima deysizlar? Aka-ukalarga qarang. Spirtga nima deysizlar deyapti-da, keyin nimadan so'rashgan? Jamshid Zokirovdan so'rashgan. O'sha paytda doktordan nima deysizlar desa, endi ozgina bo'lib tursa hech narsa bo'lmaydi degandan keyin bo'ldi, yes qilamiz deydi. O'sha yerda bitta o'g'illardan bittasi "Obi Zamzamni olib keldim" deydi. Ko'rdingizmi? Ya'ni to'g'risini aytsam e'tibor bermagan ekanman shu gapga. Shu joyini bitta ko'ringlar. Ko'ringlar shu. Qara Hakimboy, mana sen doktorsan-a? Bu spirtli ichimliklar haqida meditsinani fikri qanday a? Aka, qani qita bo'lsa meditsinani fikri yomon bo'lmaydi. Ana, lekin bu qurib ketgur qatdan topamiz. Qo'shaylar shu yoqda. Menga qaranglar, yo'q. Menga qaranglar. Bu yog'ini menga qo'yib beringlar. O'zim boplayman. Ha? Lekin sen boplaysan. Yalla. Mana bir pasta qoyil qildik. Iya, darrov keldingmi? Ham tayyor. Aka, hali hop. Ayirman. Ko'ryapsiz, propaganda faqatgina bu nimada bo'lmagan, gap so'zda bo'lmagan, propaganda hamma taraflama bo'lgan. Teatrda bo'lgan, televideniyada bo'lgan, propaganda keyin nima bo'ldi? Haligida bo'lgan, misol uchun o'sha kinofilmlarda bo'lgan. Bilasizmi, kinofilmni agarda o'sha Kella qo'zg'olonni oladigan bo'lsak, o'sha paytda 25 million aholi bo'lsa, 26 million aholi bo'lsa, shundan 20 millioni ko'rgan shuni. Chunki u Kella qo'zg'olonni ko'rmasdan iloji yo'q. O'zbekman degan odam Kella qo'zg'olonni ko'rgan va o'sha yerda "Obi Zamzam olib keldim, mana Obi Zamzam" degan paytda keyin ber deydi, otishadi. Shunda u o'sha Obi Zamzam deb o'ylab, aro deb o'ylab boshqa qo'shnilar bilan urushtirib ichganini men o'zim guvoh bo'ldim. 93-yilda. 93 mustaqil bo'lganimizga 2 yil bo'lgan paytda. Va keyinchalik mana mustaqil bo'lganimizdan keyin qarang, o'sha zehniyat baribir saqlanib qoldi. Televideniyada qarang, Ramayana degan bitta katta serial qo'yildi, agar esingizda bo'lsa. Biz jiyanlarimizni, masalan, bolalarimizni juda qaytarardiki, "Bola, unaqa serial ko'rmanglar." Chunki jiyanim kelardi, menga aytardiki, "Tog'a, siz o'sha diniy bilimga egasiz, o'qib yuribsiz. Qarang, maymunlar ham xudo ekan, xudolar ko'p ekan, har xil xudolar bor ekan" deyapti menga. "Nima ko'ryapsan desam, Ramayana ko'ryapman" dedi. O'zbekiston televideniyasida shu Ramayanani qo'ygan paytda, ya'ni tushunyapsiz, u inersiya bilan, ya'ni o'sha targ'ibotning nimasi sekin-sekin baribir shakllangan bo'lgan o'sha paytda va uni oxiri biz gapirib, yozib, chizib nima qilganimizdan keyin, chunki seriallar kamida u har yiliga qo'yardi u serial. Endi tekin bo'lgan. Hattoki ya'ni u serialni ataylab uning uchun qo'ymasa ham bori shu e'tiborsizlik bilan, hali ichida nima e'tiqodni olib kelayotganiga qaramasdan ham qo'yavergandek yoki qandaydir maqsadi ham bo'lgan deysizmi? Yo'q, endi qarang, bu ko'nikma-ku. O'rganib qoling. O'rganib qolingan-ku. U misol uchun xudolarning ko'p bo'lishi va hokazo bo'lishida masalan bir ertaga nima gap bo'ladi bu to'g'risida degan narsa. Chunki qarang, ateizm darsidan, o'sha fanidan dars bergan o'qituvchilar mustaqil bo'lganimizdan keyin odobnoma darsiga shunday o'tishdi, bir aylanishdi, odobnoma darsini o'tishni boshlashdi-ku. Kecha xudoni yo'q deb turgan odamlar, "Ha, yaxshimisizlar? Sonlar yaxshimi? Ha, xudo bor ekan"